Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Yanvarni 19i sizlarga bir video ko'rsatdim. Ariston sensorli ham knopkasi, ham sensorli telefon. Bu Aristonimizni kasali bunda datchik xilisi bo'ladi bunda. Bu o'ziniki shunday datchik temperatura buniki 94 ekan. O'ziniki ketgan edi. Man o'zim borib, o'ziniki родной yo'q ekan, lekin datchikli xilisi 90lik bor ekan amperlar. Shuni ikkalasini o'rnatib qistirdim. Hammalarni taxladim. Boshqa yeri hamma yeri cho'tki ishlab turgan Ariston. Billarni e'tibor etmaysizlar, просто bu kraska urganda berilgan o'zi. Lekin ko'rinishi top-toza, hech yeri yechatmagan. Sotiladi, kimga kerak bo'lsa. Aybi ko'rishadi, endi shuni vajini almashtirdik yana. Boshqa ayb yo'q, yoriq, to'zik. Hamma yeri top-toza akkuratно turibdi. Hech yeri yechatmagan. Xudo xohlasa to'qadakamiz. Ishladi. Yine. Hammani ko'rsatib turadi endi. Soatni ko'rsatadi, polni hammani ko'rib tursa, yonib o'chib turadigan qo'ylar. Bahasi 1 200 000 so'm. Like, podpiska bosib turinglar. Sizlarga yangilikdan to'xtatamiz. Ichida suv yo'q, faqat qistirib ko'ring. Telefon nomerlarimiz 95lik 745 13 12. Kimga ish xizmatlarimiz kerak bo'lsa, tashakkurlar. Borib kuzatib to'xtab berib ketamiz. Lekin bir nima aytayin, ish ko'proq bo'lsa olib ketib, zo'tib keyin borib boramiz. 80 litrlikimiz bor, 50 litrlikimiz bor. Bu 50 litrlik bo'lishi kerak bor. 50 litrlik ekan. Go.